Assalomu alaykum. Ikkala kimda kim морозилка ni kattaroq variantda so'rayotgan bo'lsa, aytaverasizlar. Qaysinisi varianti bizdan? Uzunasi 215 bo'ladi. Eni 70. Katta bitta yo 5 yillik bo'ladi. Eshiklari ham vakuumli. Chumchaga hech nima qilmaydi, tushib ketib qolmaydi. Ichida mana shunaqa to'rtta сетка idishi bor, panjarali. Ichlari ham ancha keng bo'ladi. Ichlari ham ancha mustahkam. Oshxonalarga, do'konlarga yarim tayyor mahsulotlar, chuchvara, tovuq go'shtlari, мороженое, пороженое lar saqlasa ham bo'ladi. Endi ichi ko'rinmaydi. Bir tarafi bor, shu tarafi minus. Lekin qolgan hamma tarafi plyus. Hisense, bu Xitoyni o'zini brendi, Xitoy o'zini морозилка si bo'ladi. 3 yillik servisning garantiyasi bor. Kimga shunaqa морозилка lar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Buni biz chiroyli narxda qilib beramiz. 635 dollar qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar, akalar.